Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Evreska ta'lim markazi kimyo fani o'qituvchisi Sardorbek Hikmatullayev bo'laman. Bizning o'quv markazimizda 3-aprel kuni blok test o'tkazilgan edi. Ushlar tahlilini boshlaymiz. Sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Aziz o'quvchilar, mana kimyo va biologiya blokidagi kimyo fandan savollar ishini boshlaymiz. 76-savol. Ushbu yadro reaksiyasida X ning neytronlari Y ning neytronlaridan 16 molga, Z ning neytronlaridan 131 molga ko'p bo'lsa, X ning yadro zarardan aniqlang debdi bizga. 76-savol. Bizga mana shu xuddi shunday yadro reaksiyasi berilgan. 8 X parchalanganda 211 Y izotopi plus Z 32 plus 5'te neytron ajralgan bizga. Bizga aytibdi X neytronlaridan Y neytronlar 16 mol ko'p. Bularni neytronlarni A deb oldim, Y'ni B, bunikini S deb oldim. X neytron topishim uchun 238 dan ayirishim kerak A'ni. Y'ni topishim uchun neytron sonini 211 dan ayirishim kerak B'ni. Z'ni topishim uchun 32 dan ayirishim kerak S'ni. Xo'sh, neytron aslida topish formulasi n barobar atom massadan ayiramiz yadro zaryadini. Mana shu formula. Xo'sh, bizaga aytibdi endi x ning neytronlaridan y ning neytronlaridan 16 mol ko'p ekan x ning neytron soni. 238 minus a barobar 211 minus b plus 16. Z'nikidan esa 131 marta ko'p ekan. X neytronlar soni 238 minus A barobar 32 minus S plus 131. Xo'sh, mana shu dilemmani yechsak chiqay ekan. Xo'sh, 211 dan 16 ni qo'ysak 227, 32 ga 131 ni qo'ysak 163 ga teng. A ni topishimiz uchun A minus B teng bo'ladi shunda. 227 dan ayırsak 238 dan 238 dan 227 ni ayırsak bizga chiqadi javob, natija 11. Xo'sh, A minus S ni neytron topishim uchun 238 dan ayırsam 163 ni, natija chiqadi bizga 75. Ana tak x ni proton su topishim uchun 75 ga qo'ysam 11 ni, natija 86 ni beradi. Bizga javob 86 eskalikda turibdi. 77-savol. Berilgan moddalar rangiga qarab juftlang. Bariy sulfat, 77-savolga berilgan bariy sulfat. Keyingisi temir 2 gidroksid. Keyingisi kumush xlorid, keyingisi kumush fosfat. Kumush fosfat, keyingisi mis gidroksid. Mis gidroksid va qo'rg'oshin sulfid bilan temir 3 gidroksid. Bizga bariy sulfatni rangi topishimiz kerak. Bu yerda sariq, yashil, oq, pag'a, oq, ko'k, qora, qo'ng'ir rangli ranglar berilgan. Xo'sh, bizga bariy sulfat rangi oq bo'ladi. Oq rangli bariy sulfat, temir 2 gidroksid, yashil. Yashil. Kumush xlorid oq pag'a chekma. Oq pag'a. Xo'sh, kumush fosfat sariq. Sariq rangli kumush 2 gidroksid ko'k. Qo'rg'oshin sulfid qora. Va zang yoki zang rang yoki qo'ng'ir desak ham bo'ladi. Qo'ng'ir. Javob shunda akal bo'lib qolyapti. Xo'sh, 78-chi. Rutenining tok elektronlari uchun magnit kvant soni yig'indisini hisoblang. Kvant sonlar yig'indisini hisoblang debdi. Magnit kvant sonini topishimiz kerak ruten elementi uchun. 78. Ruten elementi buni oxir elektron qavati 4 S 4 da 7 5 S 1 ga teng. Oxir elektron qavati.
Hoş delik değil de. Tak 5 diye çekebilirdim. 1, 2, 3, 4, 5 de. S'de bir tane çekebilirdim. S'de. Bu S elektron için bu ise. Bunası D7 elektron için. 1, 2, 3, 4, 5. 2. 7 elektron için ulaştı. Hoş manyetik kıvarnasını toplayın degen için. Buna 0 plus 1 ve plus 2. Minus 1, minus 2 joylashsa, magnet kvantasining yig'indisi 1 plus 2, 3 ga teng ekan. Javob S kalit. 79-chi savol. Laboratoriyada quyidagilardan ruxsat berilmaydi debdi. A. Konsentrlangan kislotalarni o'lchashda tomizgichdan foydalanish. B. Spirt lampasi qopqochasi bilan yopib o'chirish. C. Kalitda turibdi. Reaksiyalarni mo'rli shkafda bajarish. D. Modalarni ushlash, hidlash va ta'mini totish. Bizaga D kalitda modalar ushlash mumkin emas, hidlash va ta'mini tortish mumkin emas. 80-chi savol. Xo'sh. Xo'sh, quyidagi reaksiya bo'yicha 5.6 litr gaz ajralgan bo'lsa, qaytaruvchining massasini aniqlang debdi bizaga. 80-chi savol. Reaksiya kalsiy yodid plus sulfat kislota hosil bo'lgan kalsiy sulfat plus yod 2 plus sulfit kislota plus suv ajralgan. Bu yerda tenglashtirish uchun oksidlanish darajasidan foydalanamiz. Xo'sh, yod minus 1 dan 0 ga o'tyapti. Oltin gugurt plus minus plus 6'dan minus 2'ye kadar ötüp etiyordu. O jod jod 2'ye ötse minus 1'dan 0'ye ötüyordu. 2 elektron beradi. Hoş oltin gugurt plus 6'dan oltin gugurt minus 2'ye 8 elektron beradi. 2'ye 8 bölse 8'ye 2'ye kısarıp gitse 4'ye bir. Evet. Xo'sh, yod bor joyga 4 qo'yamiz. 4 4. Bizga 4 ta kalsiy bo'ldi. Bu yerga ham 4 ta kalsiy qo'ysak, xo'sh, oltin gugurtlarni sanasak 4 ta. Bu yerda 5 ta tegsa, mana bu yerga 4 ta tegadi. Kislorodlarni sanasak, reaksiya teng bo'ladi. Bu yerda 20 ta kislorod bor. 4 ga 16. Plus 20 ta reaksiyamiz teng. Xo'sh, bizga aytibdi 5.6 litr gaz ajralibdi. 5.6 litr gaz ajralibdi. Molni topsak 5.6 ni bo'lsa 22.4 ga natija 0.25 molni beradi. Xo'sh. Kalsiy yodidni massasi hisoblasak yoddiki 127, ikkitasi 254 plus 40 ko'paytirilgan 4. 1176. 1176 gram. Bir yerda qaytaruvchi bizda gaz yodid bo'ladi. 1 mol gaz ajralsa, bizga 0.25 mol ajralgan amalimizda. Buni massasini topsak, kalsiy yoditni 0.25 ga ko'paytirsak, bo'lsak 1 ga 294 gram chiqib o'tiribdi. 294 gram. Masalan, javobi D kalit. 81-chi savol. Sintetik yo'llar bilan hosil qilingan moddalarni aniqlang. A kalitda polietilen va metan, B kalitda kapron neylon, S kalitda kapron silan, D kalitda polietilen propan. Bizda sintetik yo'l bilan, ya'ni yuqori molekulali bir xil moddani topishimiz kerak. Bu yerda kapron bilan neylon javob bo'ladi. Ya'ni S kalit. 82. Quyidagi qaysi moddalardan temir uch xlorid bilan reaksiya kirishadi? Bir ksilol berilgan, krezol, proketaxin va natriy OH berilgan. Ksilol bilan temir uch xil reaksiya kirishmaydi, shuning uchun bir davr chiqib ketsa, B bilan C, D javob chiqib ketadi ekan, avtomatikki 2 3 4 javob qolibdi bizga. Krezol, proketaxin va natriy gidroksid temir uch xil bilan reaksiya kirishadi. 83-chi savol. Quyidagi ionlar oksidlanish qaytarish reaksiyalariga qanday rol o'ynaydi? Deb yuribdi. Xo'sh, biz 83-chi savol. Bizda berilgan birinchisi xlor,
Aniona, temir, iki kat yana. Xo'sh, oltin gurt. Ikki. Xo'sh, ikki minus. Esa uch minus ikki. Mas, kasyona. Xo'sh, bizda reaksiyada xlor faqat o'ynaydi bu yerda. Akalta beribdi. O ham qaytaruvchi ham oksidlovchi beryozi. Ada ham qaytaruvchi. Ham qaytaruvchi. Okay. Qaytaruvchi ham oksidlovchi. Bekalta turibdi. Faqat oksidlovchi. Faqat oksidlovchi. Eskalta turibdi. Faqat qaytaruvchi. Faqat qaytaruvchi. Xo'sh, bizda xlor ham qaytaruvchi. Xlor minus bo'lsa, faqat oksidlovchi bo'ladi. Tak, birga bekalit 2. Xo'sh, temir kationi. Temir kationi faqat oksidlovchi ham qaytaruvchi bo'ladi. Uchinchisi sulfid anioni. Sulfid anioni bo'lsa, faqat oksidlovchi bo'ladi reaksiyalarda. Oksidlovchisi B bo'ladi. Xo'sh, shu yerdan javob topsak agar bo'ladi. Javobda bizaga bu yerda sekalit jo 4 kelib o'tiribdi-da bizaga. Sekalitda chiqarib usulish yo'lidan foydalandik. Sekalit BAB B S B 4 kelib o'tiribdi. Ya'ni nitrit nitridi anioni bizaga faqat oksidlovchi bo'ladi reaksiyalarda. Sulfit anioni faqat qaytaruvchi. Mis kationi faqat oksidlovchi bo'lib o'tiribdi. Biz javobni chiqarish yo'lidan chiqardik javobni. 34-chi savol. Berilgan juftlik o'zaro reaksiyaga kirishsa doirani bo'yang. Kirishmasi ochiq qoldiring. To'g'ri bo'yalgan va ochiq qoldirilgan variantni ko'rsating debdi. Savolni qaytaraman. Berilgan juftlik o'zaro reaksiyaga kirishsa doirani bo'yang. Kirishmasi ochiq qoldiring. To'g'ri bo'yalgan va ochiq qoldirilgan variantni ko'rsating debdi. Xo'sh, birinchisi natriy plus suv reaksiyasi ketadi. Natriy OH plus vodorod ajraladi. Birinchi reaksiya ketayotgan doirani bo'yaymiz. Birinchisi ketibdi. Ikkinchi doira mis plus natriy OH. Mis plus natriy gidroksid yoki uyuvchi natriy yoki kaustik soda deyiladi natriy gidroksid. Bu bilan reaksiya ketmaydi. Uchinchi doiramiz bizaga litiy va xlorid kislota. Litiy plus vodorod xlorid. Aysa kirsa litr xlorid plus vodorod gazini ajratadi. Uchinchi raysiz ketayotgan 4-chi doiramiz mis plus azot. Mis plus azot. Bu raysa ketmaydi nima sharoitda? Oddiy sharoitda. OH keyingisi uglerod plus fitor. Uglerod plus fitor 2. Bu esa kirishib uglerod 4 fitorit hosil qiladi. Esa ketayotgan va oxirgi reaksiyamiz temir plus magniy sulfat. Bu reaksiya ketmaydi. Shunda to'g'ri javob bo'ladi bekalit. Xo'sh, 85-chi savol. Oksidlanish qaytarilishida 15.5 gram fosfor namunasidagi 15.05 o'yin ustida 23 elektron uzatgan bo'lsa, hosil bo'lgan ionning elektron konfigurasiyasi qanday bo'ladi debdi. 85. Oksidlanish qaytarilishida 15.5 gram fosfor. Fosfor 15.5 gram. Buni molini topsak, 15.5 taqsim 31 ga bo'lsak, 0.2 mol chiqadi. Xo'sh, va elektron soni bizaga berilgan 15.05 o'n usti 23 taqsim 6.02 o'n usti 23 bo'la qisqarib ketsa, xo'sh, 15.05 taqsim 6.02. Buni yetsak 15 ichiga 6 2 marta bor. 2x2 4, 2x0 0, 6x2 12, 3.02.
Xo'sh. Uch, to'rt, bir ekan. Uzr, uzr, bir. Biz aka bu yerga 5 ta bersak agar, natija chiqsa kerak. 2 yarim. 2 kere 5, 10. 0 va 3. 4 bo'lar ekan-da, 0 chiqqan natija. Xullas, mana buni mol 2 yarim mol. 2 yarim mol. Xo'sh, 0 dan 2 mol fosfor bo'lganda bizga 2 yarim mol elektronni uzatyapti. 1 mol bo'lsa qancha elektron uzatadi? 2 yarim 0 ga bo'lsak 5 mol elektron uzatadi. Ya'ni fosforda oksidan darajasi 5 plusga teng bo'lib o'tiribdi. Xo'sh, elektron konfiguratsiyasini so'rayapti bizdan. Fosfor normal holatda, ya'ni 0 holatda turgan bo'lsa, 14 raqam 15, 1s 2, 2s 2, 2p6, 3s 2, 3p 3 bo'lar ekan-da. Tak, bizga 5 plus, ya'ni 5 elektron yo'qotgan. Mana 5 elektron yo'qotsa agar bizga mana bu ko'rinishdagi konfiguratsiya qoladi, shunda javob akkurat bo'lib qoladi. 86 savol SP2 gibridlangan orbitallar 3 ta bo'lgan moddalarni aniqlang debdi. 3 ta bo'lish uchun bizaga fazoviy shaklda 3 burchak bo'lishi kerak. Ya'ni javob bizaga bo'libdi bu yerda. B kalta turibdi. H2SO3. Yozib ko'rsak, solution konfigurasiyasini tak S. Xuddi shunday ko'rinishda bo'lishi oltin kislorodlar bizaga SP2 gibridlangan emas. SP2 gibridlangan bo'ladi. 87 natriy nitrat va kalsiy nitratning saqlagan 100 ml eritmada ionlarning konsentratsiyasi vaqt o'rtasida grafik berilgan. Xo'sh, bizga grafik berilgan ekan. Bizga grafik berilgan. Xo'sh, grafikimiz xuddi shunday. 0 butun mana bir 0 bo'lsa bu yerga vaqt. Vaqt bu yerga konsentratsiya. Mol taqsim litrda. 0 butun 2. Xo'sh. Ketsa natriy plus qo'sh bunday ketgan nitrit anion minus 0,6 mol ekan konsentratsiyasi bizga 100 ml eritmada berilgan. Xo'sh, bunga ko'ra aytibdi, xuddi shu grafikka ko'ra eritmadagi kalsiy ionlari konsentratsiyasi 0,2 mol. Ikkinchi qismda aytibdiki, eritmadagi natriy va kalsiy konsentratsiyasi o'zaro teng. Uchinchi qismda aytibdiki, 32,8 gram kalsiy nitrat eritilgan deb o'tiribdi. Berilgandan qaysi biri to'g'ri? Xo'sh, bizaga natriy ioni aytibdi. Xo'sh, natriy nitrat bo'lgan ioniga ajratsak, natriy ioni plus NO3 minus yana qoladi. Bizaga 0,2 mol bu natriy ioni bo'lsa 0,2 mol nitrat ioni ham bo'ladi. Bizaga nitrat ionlar qancha edi? 0,6 mol. 0,6 mol taqsim litr. 0,6 moldan ayirsak 0,2 ni 0,4 mol nitrit ioni kalsiy nitrat uchun tegishli bo'lgan. Kalsiy NO3 bo'l 2 ga tegishli bo'lgan. Ionlarga ajratsa 2 plus plus NO3'dan minus 2'de. Xo'sh, buna 0,4 mol desek, şunda böyle de bu 0,2 mol. Bu 1 mol, 2 mol. Ne para varsa 0,4 ile 1'e kapatıp 2'ye bölsek, 0,2 mol kalsiy iyonları var iken. Xo'sh, endi birinchi qismni aytibdi, eritmada kalsiy iyonlari miqdori 0,2 mol, ya'ni birinchi qism to'g'ri ekan. Ikkinchi qism eritmada natriy va kalsiylarning konsentratsiyasi o'zaro teng debdi. Ya'ni natriy ham 0,2 konsentratsiyasi, kaliyniki ham, kalsiyniki ham 0,2. İkincisi doğru, ikinci kısım. Üçüncü kısım, 32,8 gram kalsiy nitrat eritilgendir. Bunun masasını topsak,
48 plus 14 köpeydir 2 plus 40. 164 gram. 164 köpeydirsek ne yaptın 2'ye? Bize çıkıp 32.8 gram. 32.8 gram. Üçüncü semt teori iken. Teori cevap 1, 2, 3. Sekalit. 88-ci savol. Kuprid mis yaltıroğa xalkozin mis kolçedani malaxit arginit formulasida mis plus kislorod minus oltin gurt atomlar ayırmasını toping debdi. 88 kuprid. Kuprid bo'lsa mis bir oksidi bo'ladi. Mis yaltıroğa. Mis yaltıroğa mis 2 mis 1 sulfid bo'ladi. Tak xalkozin ham xuddi shu formulada mis kolçedani mis, temir, S2, malaxit, mis 2, OH'dan 2'te ve karbonat, kısada koldağı. Argentit, argentit, kumuş, sulfit. Manaş formülada, aytdik ki, mis, plus, kislorod, minus, oltin gurt. Manaşın cevabını topin de bitiripti bizdeki. Mislan sanab çıksak, 6 tamız var. 1, 2, 4, 5, 7 tekemiz. 7, plus, hoş kislorod 3'te, 2'te ve 1'te 6 tekem. 6'ın kursu anasak, 1, 4 tekem de 1, 2, 1. 4'te, hoş, 7'teki 6'ını koysak, 13, minus 4 kese 9 cevap oladı. Cevap eskalit. 89. Xromnin teng yarmi suyultirilgan sulfat kisada eritilganda 3.36 litr nalmashirita gaz ajraldi. Qolgan yarmi xlorid kisada ta'sir ettirilganda qancha litr gaz ajraldi debdi. Ajraladi. Xrom. Xrom ikki ajralganda xrom va xrom. Mana bu sulfat kislorod raisa kirishgan. Ya'ni suyultirilgan ekan, suyultirilgan sulfat kislorod raisa kirishsa xrom 2 esa 4dan 3ta plus suv. Evet, plus vodorod bo'lsa, uzr. Plus vodorod ajraladi. Tenglashtirsak 3ta 2'te ve 3'te. Kolyen yarımı xlorid kisidan reysa kirişken. Plus vodorod xlorid. Reysa kirişse xrom. Xlor. 2. Plus vodorod. 2 mol. Xo'sh, bizdagi gaz sulfat kislotalarini ta'sirlashganda 3.36 litr gaz ajralibdi. Molni topsak buni. 3.36 taqsim 20 2.4 bu bo'ladi 0.15 mol. Bizda 2 mol xrom sulfat kislotasi ta'sirlashganda 3 mol vodorod gaz ajralgan. Bizda qancha ajralgan? 0.15 mol gaz ajralgan. Shunda topsak 0.15 ni 2 ga ko'paytirib 3 ga bo'lsa agar 0.1 mol xrom bo'lgan. 0.1 mol xrom qancha vodorodni raisa kirishadi? 1 molga 1 mol bo'lsa, 0.1 oltin 1 mol. Mana shu gazning hajmini topishimiz kerak bo'ladi. Hajmini topish uchun 0.1 ko'paytirilgan 22.4 litr. Javob 2.24 litrga teng bo'ladi. Bekalit. Xo'sh, 90-chi savol. Kalsiy karbid va alyuminiy karbiddan iborat aralashma suvda eritilishidan atsilen va metan gazi aralashmasi olingan. Asilin atomlar soni 8 ta. Metan hajmi asilin hajmidan 1.5 marta ko'p bo'lsa, boshlang'ich aralashmadagi aralashmaning massasini toping debdi. Xo'sh, 90-chi savol. Kalsiy karbid va alyuminiy karbid. Kalsiy karbid suvda eritilsa, kalsiy karbid suvda eritilsa, kalsiy OH'dan 2ta plus atsilin olingan ekan. Va alyuminiy karbid 4S3 plus suv
tasvir ettirsek alüminiy 3 gidroksit plus metan ajralgan. Reaksiyani tenglashtiramiz dastlab. Reaksiyani tenglashtirsak 2ta takmir 2 qo'ysak tenglashadigan reaksiya. Xo'sh, buni esa tenglashtirib bera 4 qo'yamiz. Mana bu yerga 3 qo'ysak mana bera 12 qo'yamiz. Bizaga aslin atomlar soni 8 debdi. Mana bu aslin aslin bo'lsa S2H2. Buna 1 molada 4 atom var. 4 mol atom var. 4 mol atom. Bizaga 8 atom deb turibdi-da. 8 mol atom. 8 enatada. Hisoblasak x teng chiqadi bizaga 2 mol. 2 mol. Mana shu 2 mol atom bo'lsa, metan hajmi asl hajmidan 1.5 marta ko'p ekan. SH4. Şuna 2 ni ko'paytirsam 1.5 ga 3 mol ekan asl metan hajmi. 3 mol ekan. Xo'sh, 2 molga 2 mol kalsiy karbonat bo'lsa 3 molga 1 mol to'g'ri keladi. Xo'sh, boshdan aralashmani massasini topishimiz kerak. Bo'ladi. M kalsiy karbonat 64 12 24 plus 40 64 64 ko'paytirilgan 2 bo'ladi, buruzi 28 gram. M alyuminiy karbonat alyuminiy karbonat 27 ko'paytirilgan 4, 12 ko'paytirilgan 3 plus buruzi 44. Buruzi 44 ko'paytirilgan 1, buruzi 44 gram. Buruzi 44 gram. Alyuminiy ikkalasining jamisining massasi plus 128 ga qo'ysak, 272 gram ekan aralashmaning massasi. Javob dekalit. Dekalit. 91-chi savol. 100 gram latun xlorid kislotasida eritilganda 17.92 litr gaz ajraldi. Amfoter metalning mass solishini aniqlang debdi. Xo'sh, latun bizaga latun minerali. Xo'sh, latun minerali bu bizaga mis va ruxning metallarning aralashmasidagi qotishmasi. Xo'sh, bizaga 100 gram ekan ikkalasi, mana shu ikkalasi 100 gram ekan. 100 gram mis va rux plus xlorid kislota. Plus xlorid kislota. Mana shu mis bilan xlorid esa nima kirishadi desa ko'pchilik abituriyent adashadi. Mis xlorid chiqadi. Aslida bu ikkalasi esa kirishmaydi. Xo'sh, rux bilan xlorid esa kirishsa, rux xlorid plus vodorodni ajratib chiqaradi. 2 teng bo'ladi reaksiya. Bizga ajralgan xo'sh 17.92 litr molini topsak, 17.92 taqsim 22.4 bu bo'lsa agar 0.8 molga teng ekanda 0.8 mol. 0.8 mol bo'lsa, mana buni 0.8 mol rux raysa kirishgan bo'ladi. M bizaga nima toping degan? Xo'sh, amfoter metalning mass solishi. Xo'sh, 65 ko'paytirilgan 0.8. 65 ko'paytirilgan 0.8. 52. 52 gram amfoter, ya'ni amfoter bu rux metal bo'ladi. Shuni mass solishini topishimiz kerak bo'ladi. Mass solish topish uchun M rux va M aralashmani 10 mg bo'lsa agar 52 taqsim 100 bo'lsa, 100 gram, 100 gram aralashma. Buni foizga so'ragan uchun 100 ga ko'paytiramiz. 100% javobi 52% kelib chiqadi. 52%. Javob akalit. 92-chi savol, 400 gram eritmaga necha gram suv bo'latirsa eritma konsentratsiyasi 4 marta ortadi debdi.
92 savol. Terrorizm ertmaga necha gram suv bug'latilsa, ertmas 4 martta ortadi. Ya'ni suv bug'latilganda deb o'tiribdi. 400 ni 4 ga bo'lsak yuborsak agar 100 gram. Ya'ni 100 gram suv bug'latib yuborganda ertmasasi, ertmak konsentratsiyasi 4 martta ortadi. Javob akalik. 93 savol. Alyuminiy sulfat ertmasi dan sulfat ionining molar konsentratsiyasi 0.6 mol taqsim litr bo'lsa, uning titrini toping debdi. Xo'sh. 93 savol. Alyuminiy sulfat tarkibida SO4 dan 3 ta tarkibida sulfat ionlari 3 ta sulfat ioni mavjud. 2 minus. Bu 0.6 mol ekanda bizga 1 moldan 3 mol ion ajralsa 0.6 dan 0.2 mol ion ajratadi. Buni massa topishimiz kerak mana buni tuzni. Xo'sh, buni alyuminiy sulfatda massasi 342 ko'paytirib 0.2 desak 64.8 gram tashkil etsak javobi 68.4 uzr. 68.4 gram javob akalit. Javob akalit. Xo'sh, 94-chi savol. Qaysi moddalar parchalanishdan ikkita oddiy va bitta murakkab modda hosil bo'ladi? Ikkita oddiy va bitta murakkab modda hosil bo'lish kerak bizga moddalarimiz parchalanganda. Xo'sh, bizga berilgan birinchi moddamiz birinchisi kalsiy HSO 3'ten 2'te parçalanırsa kalsiy oksit plus su plus SO2. İkinci moddamız OH'ten 2'te SO 3 parçalanırsa SO oksit plus su plus SO2. Üçüncüsü amoni dihromat NH4 2 krom 2 O7. Bunda xo'sh parçalansa azot gaz ajraladi plus krom 2 O3 plus su va to'rtinchisi mis nitrat NO3 2'te parçalansa mis oksidi plus NO2 plus kısa ajraladı. Beşincisi kumuş nitrat kumuş plus NO2 plus kislorod. Bana bize göre ikide oddiy modda bitti murakkab modda. Javob akalit. 95. Alyuminiy qaysi birikmasi kuchli elektrolit hisoblanadi? Kuchli elektrolit. Bizga berilgan alyuminiy bu amfoter kuchsiz metal, tok alyuminiy OH'dan 3'te. Bu kuchsiz elektrolit hisoblanadi. Alyuminiy 2 alyuminiy karbonatda 3'te alyuminiy SO 3'ten 3'te bu ham kuchsiz elektrolit. Alyuminiy 2 O3. Bu ham kuchsiz elektrolit, alyuminiy nitrat. Alyuminiy NO 3'ten 3'te bu ham kuchli elektrolit hisoblanadi. Chunki bu yerda kuchlik sal turibdi. Xo'sh, javob dekalit bo'ladi. Dekalit. 96. savol. Sulfat va xlorid kislotasidan iborat aralashmaga 260 gram xrom ta'sir ettirilganda 156.8 litr gaz ajralib chiqdi. Dastlabki aralashmadagi kislotalarning mol nisbatini toping debdi. Xo'sh, bizaga sulfat va xlorid kislota aralashmasi bor. Xrom va xrom. Plus bunga sulfatga ta'sir ettirilgan xrom 2 4'ten 3'te plus vodorod 3'te 3'te 2 tengileşti plus vodorod xlorid xrom xlor 2 plus vodorod 2. Bizaga qancha xrom ekan 260 gram molini topa olamiz buni. 260 ni 2 ga bo'lishimiz kerak.
260'ni bölsek 2'ye 5 mol xrom ekan. Bu ikkalasi 5 mol tashkil etar ekan. Va bizaga qancha gaz? 156.8 litr gaz. 156.8 litr gaz. Buni molini topsak 68 bo'lingan 22.4 7 mol. 7 mol gaz va 5 mol xrom elementi bo'lgan metallari. Bu 7 mol. Xo'sh, tenama tushamiz. Buni siz x deb olsak, buni y deb olamiz. 2x plus y barobar 5 mol tashkil etapti. 3x plus y barobar 7 mol. Bu yerda xo'sh, xrom, bu yerda gazlar. 2. Y qisqarib ketsa, tak 2x 3x ayirsa x ning o'zi qoladi, barobar 7 dan 5 ketsa 2x bizaga xo'sh, 2 ga teng ekan, y teng 1 ga. Bizaga mana bu xo'sh, 2 mol x bizaga 2 mol chiqdi. Bu esa y teng 1 mol. Xo'sh, kislotaning molini toping deb turibdi bizaga. Molini topsak, xo'sh, bu 2 mol ekan. 1 molda 2 mol esa kirishsa, proporsiya 2 mol bundan va 3 mol bundan. Javob 3 ga 2 nisbat, javob dekalit bo'lib turibdi. Dekalit kislotaning mol nisbati 3 ga 2. 97-chi savol. Faqat S elementlar tashkil topgan moddani toping debdi. S element. S elementda faqat bitta modda bor bu yerda. Bu yerda berilgan azot 2 oksidi, natriy xlorid, kaliy gidrid va karbonat angidrid berilgan. Bizaga S element tashkil topgan va kaliy bilan vodorod, ya'ni kaliy gidrid, S kalit. 98-chi savol. Xo'sh. Bundan 8-inchi savol. Mis kuporosi va kaliy xlorid. Mis kuporosi 98. Mis kuporosi mis sulfat, ko'paytirilgan 5 ta suv. Keyingisi kaliy xlorid ekan. Kaliy xlorid va machevina. Shu yerdan o'g'it tarkibidagi azot atom soni N azot desek 6.02 10 üstü 23. Şunu Avogadro soniga bo'lib yuborsak ham 1 mol chiqadi. 1 mol azot bor ekan. Keyingisi kislorod atomlar soni 30.1 10 üstü 23. N atiga bo'lib yuborsak javob 5 mol chiqadi. En xo'sh, bizaga metal ionlari. Metal ionlari deb turibdi. 6.02 en üstü 23 ga bo'lib yuborsak, ya'ni en atdagi 1 mol metal atomlar bor ekan. Ya'ni metal ionlar mavjud bo'lsa deb turibdi, o'g'inni massasini hisoblang. Qayd bo'lgan massa shartini mis kuporosi, kaliy xlorid va machevinadan iborat o'g'it tarkibidagi 6.02 10 23 dan azot atom va 30.1 10 23 ta kislorod va 6.02 10 23 ta metal ionlari mavjud bo'lsa, o'g'itning massasini toping debdi. Xo'sh. Bizaga 1 mol bor azot. Bizlar massa shartida qancha bor? Azot 2 mol. 2 mol formula tarkibida bor. Bizaga form tarkibida 2-1 molida 2ta azot atom bo'lsa, bitta atom uchun 0.5 mol aralashmada bo'lish kerak bu. Moli 0.5 mol ekan. Xo'sh. Keyingisi kislorod atomi. Kislorod atom bizaga 5 mol. Mis sulfatda faqat kislorod atom mavjud. Ko'proq 5 ta suv. Buni tarkibida 9 ta suv atomi, ya'ni 1 molida 9 ta suv bizaga 5 molda qancha bor? 5 molida 0.45 mol. 0.45 mol. 579 ga bo'lib yuborsak 0.45 ekan, uzr. 0.5 ekan. 0.5 mol.
Nolton 5 mi? Hoş. Mesela sülfat kilisere gidiratı böse. Bizde metalde kaç yedir? 1 mol metal var idi. Şundan nolton 5'e mesela sülfat taşkil etse, nolton 5'e kali taşkil etse. Yani bunu molu nolton 5 iken kali kadar et. Hoş. Aralaşmanın masasını topamız. Hoş. Mis sülfat. Mis sülfat pentagidratı. 160. Plus. 5 de su. 18 kere 5. 18 kere 5 bölse 90 bölgede. Camısı bize 250. Şuna 0.5'e kibaytırsak. 250'nin yarımı. Buruzu 25 gram getirirken. En birinci tuz diyemem, en ikinci tuz. Yani kalya klorit. 39 plus 35 bütün 5. Hoş bu bölgede 74 yarım. 74 yarımlı yarımı kaçın? 74 köpeytirilgen 0 bütün 5. 37 gram. Zeya kalya klorit. Ama çivine üçüncü tuzumuz masası. 4 plus 2 köpeydi 2 plus 16 plus 12 60 gram köpeytirken 0.5 30 gram bizdeki makina. Şunu camısını koşuşumuz gerek aralaşmanın masa topu için. Plus 30 plus 37 plus 125 burası 92 gram aralaşmanın masası. Burası 92 gram. Cevap bana şu bölgede burası 92 bütün 74 5 köpeği 0.5. Uzur 37 bütün 25 iken bu 37 bütün 25 şimdi. Bu bölgede burası 92 bütün 25 gram. Cevap eskalit. Hoş. 99 savol. Amonitli tarkibide azot atomlarının oksijen derecesi yığındısını topin depti. 99 savol. Amoni nitrat NH4 NO3. Bir de amiyak bor ve nitraksiyada teşkilatgan tuz bor. Hoş amonide, amoni kationda bunu azot oksidan derecesi minus 3. Nitraksiyada kullanılan nitrat iyonida ise plus 5 keting. Minus 3 plus 5 bo'lsa javob 2 plusga teng bo'ladi. Yig'indisi plus 2 ekan, bekalit. Xo'sh, 100-inchi savol. Quyidagi rasmda karbonat angidridining olinish tasvirlangan ikkisini aniqlang debdi. Bizaga rasm berilgan. Xo'sh, bizaga qanday rasm berilgan? Xo'sh. Shunday. Hocam işlenç olanken de verdik az oluş için. İşlenç olanken. Bir de suyuklik. Bize de cevaplar da kuduşun değil bana şunu da okşaş. Kuduşun değil bana şunu da okşaş. Narsın bana bir yerde. Klorit kislota bor ekan. Mana shu rasmda ko'rsatilgan javobda, ya'ni ko'rsatilgan rasmda karbon angidridni olish tasvirlangan x aniqlang debdi bizaga. X mana bu yerda. X bu yerda toping. Bizaga A kalitda berilgan karbon angidrid, B kalitda berilgan kalsiy karbonat, bu yerda berilgan C'da bariy sulfat, D kalitda berilgan karbon angidrid. Bu 7-sinf sınıf savoli hisoblanadi. 7-sinf sınıf kitobda mavjud. Cevap B kalit bo'ladi, kalsiy karbonat tegishli. K
Gaz karbonat. Burası birinci savol. Asosli tuz hosil qilish mumkin bo'lmagan gidroksidni ko'rsating, ya'ni bo'lmagan deyapti. Abituriyent shoshib bo'lgan o'qib ketadi, xato qiladi ko'pchiligi. Uchun bu yerda alyumin gidroksid berilgan bu tuz hosil qiladi. Ya'ni oson yo'li bir valentli metallar tuz hosil, ya'ni gidroksidli asosli tuz hosil qilmaydi. Ya'ni bu yerda bir valentli metal litiy gidroksid berilgan, bu asosli ya'ni OH-li tuz hosil qilmaydi. Burz 2 kristal panjaralar bir xil bo'lgan moddalar keltirilgan qatorni toping debdi. Xo'sh, kristal panjara bir xil bo'lgan. Akalitda berilgan galit apatit, bekalitda natriy fosfat vodorod, eskalitda ammiak silvinit, dekalitda oq fosfor galit. Bu yerdan o'zi vodorod, ammiak, oq fosfor bilan molekulyar kristal panjaraga shunday javob qoladi. Akalitda galit bilan apatit qolib ketadi. Bir uchinchi savol 4 malyalli kali gidrokarbonat eritmasini malyarligi 2 ga teng bo'lsa eritmani zichligini toping debdi. Malyal degani malyar konsentratsiya 1000 gram yoki 1 kilogram 1 kilogram erituvchi erigan moddaning mollar soni. Xo'sh, malyarlik 1000 ml erituvchi erigan moddaning mollar soni bo'ladi. Xo'sh, malyarligi SML malyar resi bo'lsa 2 ekan, SM malyalliligi 4. Xo'sh, bizda 4 malyarli 100 ko'paytirilgan 4 desek 400 gram eritma bo'ladi. 1000 plus 400 1400 gram bo'ladi. Kaliy gidrofosfat eritmasi. Xo'sh, 400 taqsim 1400 bu qisqartirib yuborsak 2 ga 7 qisqaradi. Xo'sh, 2 ga 7 qisqar, 2 ni 7 ga bo'lsak 0.285. Buni foizga ko'tarib olsak 0.2857 chiqdi. Foizga ko'tarib olsak 28.57% ni keltirib chiqaradi bizga. Bizga zichlik, malyarlik berilganda zichlik tosh formulasi bor. SM barobar ρ ko'paytirilgan n ko'paytirilgan massa bo'lish taqsim moddaning massasi. Biz bizdan mana bu ron topishimiz kerak bo'ladi. Bizga malyarlik 2 ga teng ron x deb olsam ko'paytirilgan 10 ko'paytirilgan 28.57 taqsim buni massasi tuzning massasi 48 plus 12 plus 40 desak 100 ga teng ekan. Tenglama nechamiz? Bir bo'lsa, xo'sh, bizga tushadi. Xo'sh, 28 ta buni shuni olib ketsak yaxshi bo'lar ekan. 0.2857 deb olib ketsak yaxshi bo'lar ekan. Shunda bo'ladi. Tak 2.857x barobar 200. 200 ni bo'lamiz. 2.857. Bizga 7, 0.70 chiqib o'tiribdi. 70 chiqib o'tiribdi. 1000 ga bo'lib yuborsak 100 ga bo'lib yuborsak chiqa ekan javob. Taqsim 100. 0.7. Javob eskalit. Bir sotinchi savol. Propil spirtining suvli eritmasiga natriy metatasi eritilganda restvel sodir bo'ldi va 6.72 litr gaz ajraldi. Hosil bo'lgan natriyli birikmalarning massasi yig'indisi 28.2 gramga teng bo'lsa, dastlabki eritmadagi propil spirtining massasini toping debdi. Xo'sh, ketdik. 14-chi savol. Propil spirti SH3 SH2 SH2OH plus noqishilgan natriy metasi eritilganda nat SH3 SH2 SH2O natriy plus ajralgan vodorod gazi. Natriy ham suv bilan ta'sirlashadi bu yerda. Natriy OH plus vodorod ajraladi. 2 2 2. Bizda mana bu natriy tuz natriyli birikmalarning massasi 28.2 gram. Gazlarimiz esa 6.72.
Molun topsak 6 butun 72 taksım 22 butun 4 bu 0 butun 3 molunu taşkil etadi. Mana bu gazın aralaşması 0 butun 3 mol eken. Hoş. 3 mol eken. 2 koysak. Tenglashay ekan. Hoş. Bunu x deb olsam, bunu y deb olaman. Xo'sh, x plus y barobar 0.3 natriy tuzlarining massasi. Xo'sh, 40. Bunu 23 plus 7 plus 16 plus 23 82 x plus mana bu x deb oldik. Erik bu x 40 erik barobar 28.2 40 tenglashtirib olsak qo'sh 40 y plus 40 x barobar 12 ekan. Bular qisqarib ketsa 82 dan 40 ketsa 40x barobar 28 dan 12 ni ayirsak 8 bilan 2 ayrilgan 12 16.2 16.2 x barobar 0.4. Aziz o'quvchilar, mana bugungi test tahlilimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga foydali bo'ladi degan umiddamiz. Kelasi darsda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Hayır.